Bu videoyimizda aynan keyingi yaqin kunlar ichida sizni nimalar kutayotganini bilib olishimiz mumkin. Kelajakni hech kim oldindan ayta olmaydi deyishingiz mumkin. Lekin kelajak ham biz o'tmishda qilayotgan va hozir qilib turgan ishlarimizga bog'liq bo'ladi va qisman kelajakda nima bo'lishini aytish mumkin. Buni bilib olish uchun videoni oxirigacha tomosha qilishni maslahat beraman. Salom do'stlar, bilmas bilar YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Bilmas bilar. YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi yaqin kunlar ichida sizni nimalar kutayotganini bilib olishni istaysizmi? Unda sizga ko'rsatilayotgan rasmlardan o'zingizga yoqqan bittasini tezlik bilan tanlang. Agar siz birinchi rasmni tanlagan bo'lsangiz, yaqin kunlarda siz moliyaviy masalada juda jiddiy suhbat olib borasiz. Bu suhbat yoqimli bo'lmaydi. Aftidan yaqinda siz ko'plab xatolarga yo'l qo'ygansiz. Bu sizning xo'jayiningizga yoqmagan bo'lishi mumkin. Ammo xavotir olmang, vaziyatni qo'lga olish mumkin. Barchasi o'z qo'lingizda ekanligini unutmang. Agar siz ikkinchi rasmni tanlagan bo'lsangiz, kelgusi kunlaringiz juda xotirjam o'tadi. Siz tashvishlar haqida qayg'urmaysiz va o'zingizning zavqingiz uchun harakat qilasiz. Shaxsiy tomondan ham hech qanday zarbalar kutilmayapti. Umuman olganda keyingi 7 kun sizlar uchun xotirjam va osoyishta holda o'tadi. Agar siz 3-chi rasmni tanlagan bo'lsangiz, sizni juda beqaror kunlar kutmoqda. Yoqimli voqealar zudlik bilan hal qilinishi kerak bo'lgan muammolar bilan almashtiriladi. Bunday beqarorlik hissiy holatingizga katta ta'sir qiladi. Shuning uchun har qanday vaziyatda to'liq xotirjam bo'lishga harakat qiling. Agar siz 4-chi rasmni tanlagan bo'lsangiz, sizga yaxshi xabar. Hayotingizdagi uzoq tushunmovchiliklar keyingi haftada tugashi mumkin. Ehtimol hayotingizni yaxshi tomonga yo'naltiradigan muhim bir voqea ro'y bermoqda. Ushbu hodisani o'tkazib yubormaslikka harakat qiling. Aks holda muammolar davom etishi mumkin. Agar siz 5-chi rasmni tanlagan bo'lsangiz, keyingi 7 kun omad siz tomonda bo'ladi. Agar sizda foydali fikr bo'lsa, uni shu haftada amalga oshirishga harakat qiling. Shuni yodda tutingki, kech qilgan harakatlaringiz, sizning loyihalaringiz keyinchalik amalga oshirilishi ijobiy natijalarga olib kelmasligi mumkinligi haqida ogohlantiradi. Shuning uchun vaqtida harakat qiling. Agar siz 6-chi rasmni tanlagan bo'lsangiz, iloji boricha ehtiyot bo'ling. Keyingi 7 kun siz uchun biroz qiyinroq bo'ladi. Hamkasblar va boshqalar bilan mojarolar bo'lishi mumkin va qarindoshlar bilan munosabatlar ham yaxshi bo'lmasligi mumkin. Siz uchun eng yaxshi strategiya qulayroq vaqt kelishi bilan har qanday noqulay qarorlaringizdan butunlay voz kechishingiz kerak. Xo'sh do'stim, siz aynan qaysi rasmni tanlagan edingiz? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Xo'sh do'stim, video sizga yoqdimi? Agar yoqqan bo'lsa, albatta like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Kommentariyadagi manzil orqali esa Telegram kanalimizga o'tib qo'ying. Sizga tavsiya etilayotgan videolarni ham tomosha qiling. E'tiboringiz uchun rahmat.